Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Hafta mobaynida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsilotlari bilan e'tiboringiz markazida haftanoma dasturi, studiyada Yulduz Matyakubova. 4-yo'l tumani 3-sektor rahbari tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Turganboyev Ruslan Sultonboyev 4-yo'l shahri Ibn Sino mahallasida istiqomat qilayotgan fuqarolar bilan mahallaga borgan holda uchrashib, ularning qish mavsumidan betalofat chiqishlari bo'yicha muammolarini tingladi va tegishli tashkilotlar rahbarlariga yuqoridagi muammolar yuzasidan topshiriqlar berdi. Mahallada kam ta'minlangan yolg'iz boshli oilalarning tabiiy gaz va elektr energiyasidan foydalanishida belgilangan tartibga amal qilishlari yashash xona dollarga kirib o'rganildi. Aniqlangan kamchiliklar shu joyning o'zida bartaraf qilindi. Shu o'rinda mahallaning obodonlashtirish ishlariga ham alohida e'tibor qaratildi va chiqindilardan tozalash ishlari amalga oshirildi. Jamiyatda huquqiy ong va madaniyatni yanada oshirish, aholiga huquqiy axborotlarni yetkazish, aholini ular uchun qiziqarli bo'lgan huquqiy ma'lumotlardan xabardor qilish, ularni ijtimoiy faol bo'lishga chorlash maqsadida bugun Beruniy tumani adliya bo'limi tomonidan adliya sayli huquqiy aksiyasi o'tkazildi. Mazkur tadbirga bandlik, kadastr, madaniyat, fuqarolik holati, dalolatnomalarni yozish organi mas'ul xodimlari, notarius hamda ommaviy axborot vositasi vakillari jalb qilindi. Tadbirga 70 ortiq aholi tashrif yurib, ularga bepul huquqiy maslahatlar berildi hamda tabiiy gaz va elektr energiyasini tejash, yoshlar, ayollar, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun qonunchilikda belgilangan imtiyozlar, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi va boshqa qonunchilik hujjatlarining mazmun-mohiyati aks ettirilgan flyer buklet, infografiklar tarqatildi. Shuningdek, adliya bo'limi tomonidan 4 nafar yoshlarga ularni kasb-hunarga o'qitish uchun yo'llanmalar, 4 nafar yosh kelin-kuyovlarga nikoh tuzilganligi haqida guvohnoma va 1 nafar fuqaroga tug'ilganligi haqida guvohnomalar tantanali ravishda topshirildi hamda 1 nafar fuqaroning murojaati o'rganib chiqish uchun ish yurituvchi qabul qilindi. Tadbir davomida madaniyat xodimlari tomonidan konsert dasturi namoyish qilinib, tadbir ishtirokchilarga yanada ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Aholining huquqiy bilimini sinab ko'rish maqsadida huquqiy viktorina o'tkazilib, g'oliblarga sovg'alar topshirildi. Bugungi kunda korrupsiya muammosiga jahonning deyarli har bir mamlakatida duch kelish mumkin. Korrupsiya so'nggi yillarda xalqaro miqyosda transmilliy jinoyat sifatida keng muhokama qilinayotgan mavzulardan biridir. Ta'kidlash lozimki, korrupsiya keltiradigan zarar barcha davlatlar uchun teng sanalib, mazkur illat davlatning turli sohalariga, xususan siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy sohalariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuni deb belgilanganligi munosabati bilan 2024 yil noyabr oyi aksel korrupsiya oyligi deb e'lon qilindi. Shunga ko'ra, Beruniy tumanidagi sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazida ochiq eshiklar kuni tadbiri o'tkazildi. Unda ommaviy axborot vositalari vakillari, tadbirkorlar, ishchi xodimlar ishtirok etishdi. Korrupsiyaga qarshi kurash milliy agentligining onlayn 10 soatlik o'quv kurslarida o'qitilib, 10 xodimimiz sertifikatga ega bo'lgan. Bu sertifikatni bundan keyin ham yanada qolgan xodimlarimizni ham o'qitib, barcha xodimlarimizga sertifikat olishi bilan ta'minlashimizda harakat qilamiz. Tadbir davomida xodimlarimiz tomonidan kelgusida korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymaslik bo'yicha bir qator takliflar kiritilib, korrupsiyaning oldini olish bo'yicha tegishli ishlarni amalga oshirishga kelishib oldik. Tumanda korrupsiyaning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar har bir soha yo'nalishi bo'yicha belgilangan tartibda olib borilmoqda. Jumladan, tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazida fuqarolarning to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishlari uchun ishonch telefoni Beruniyses Telegram kanali tashkil etilgan, korrupsiyaga qarshi kurashish ichki nazorat komissiyasi korrupsiyasining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlari har bir soha yo'nalishi bo'yicha belgilangan tartibda 20 yo'nalish bo'yicha har chorakda korrupsiyaga qarshi kurashish agentlikka hisobotlar berib boriladi. Jamiyatda korrupsiyaga qarshi kurashish uchun birinchi navbatda aholining huquqiy madaniyatini tizimli ravishda oshirib borish, davlat xizmatlarini ko'rsatish, tartib tamoyillarining to'liq shaffoflikka erishish, shuningdek barcha davlat va nodavlat tashkilotlarda doimiy ravishda maqsadli profilaktika ishlarini olib borish zarur.
Beruniy tumanida IT sohasiga qiziquvchi yoshlar, frilanserlar va rezidentlar uchun uchrashuv tashkil etildi. Tadbirga Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Timur Bakiyev, IT Park Qoraqalpog'iston Respublikasi filiali direktori Alisher Fayzillayev va raqamli hukumat loyihalarini boshqarish markazi xodimi Atabek Saidpayev qatnashdilar. Ishtirokchilarga IT sohasidagi shart-sharoitlar, imkoniyatlar, IT Park tuman IT Park markazlaridagi kurslari, rezidentlik, frilanserlik bo'yicha ma'lumotlar berildi. Tadbir davomida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldi. Navoiy viloyati Nabahor tumanida o'tkazilgan o'quv mashqida favqulodda vaziyatlar bo'limi, tuman sanitariya epidemiologiya va jamoat salomatligi bo'limi, tibbiyot birlashmasi, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish bo'limi, tuman aloqa bo'limi, Nabahor tumani 2-chi sonli politexnikum talabalari, maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi maktab va bog'chalar oshpazlari, tibbiyot hamshiralari hamda ombor mudirlari, tumandagi yirik oziq-ovqat mahsulotlari bilan savdo qiluvchi va ishlab chiqaruvchi tadbirkorlar ishtirok etdilar. Bugun Nabahor tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda hamkor xizmatlar bilan birgalikda Nabahor tumani Beshrot mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 2-chi sonli politexnikumda ovqatdan zaharlanish botulizm kasalligini oldini olish bo'yicha maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. Bu o'quv mashqimiz 3 qismdan iborat bo'lib, 1-chi qism seminar qismi, 2-chi qism amaliy qism, 3-chi qism yirik savdo muassasalari hamda ovqatlanish shoxobchalarida targ'ibot, tashviqot hamda reyd tadbirlari o'tkazildi. Seminar qismida maktabgacha maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi ombor mudirlari, tibbiyot hamshiralari hamda oshpazlar ishtirok etdi. Amaliy qismda 2-chi sonli politexnikum talabasining shartli ravishda ovqatdan zaharlanish, botulizm kasalligiga duchor bo'lganligi deb gumon qilinib, test tibbiy yordam birlashmasi hamda sanitariya epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi xodimlarining hamkorligida harakatlari amaliy ravishda ko'rsatib berildi. O'quv mashg'uloti 4 ta bosqichda o'tkazildi. 1-chi bosqichda amaliy seminar o'tkazildi. Unda tibbiyot birlashmasining infeksionist shifokori va sanitariya epidemiologiya va jamoat salomatligi bo'limining epidemiolog shifokorlari tomonidan ma'ruzalar qilindi va seminar savol-javob tarzida o'tkazildi. 2-chi bosqichda tuman tibbiyot birlashmasining 103 tez tibbiy yordam xizmatiga xabar bo'yicha shartli ravishda Nabahor tumani 2-chi sonli politexnikum oshxonasidagi talaba bemorda oziq-ovqat mahsulotlaridan kuchli zaharlanish belgilari aniqlanganda 1-chi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha amalga oshirilishi kerak bo'lgan harakatlari ko'rsatib berildi. 3-chi bosqichda tuman sanitariya epidemiologiya va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari tomonidan 103 xizmatining xabari asosida voqea joyiga chiqib, oziq-ovqat mahsulotlarining laboratoriya usulida tekshirish uchun olish tartibi va xizmatning xabarlash va dastlabki harakatlari ko'rsatib berildi. 4-chi bosqichda tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda sanitariya epidemiologiya va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari bilan birgalikda Nabahor tumani hududida joylashgan Mustaqillik mas'uliyati cheklangan jamiyat dehqon bozori va umumiy ovqatlanish shoxobchalarida reyd tadbirlari hamda keng miqyosda tushuntirish ishlari olib borildi. Natijalarga ko'ra, Nabahor tuman sanitariya epidemiologiya va jamoat salomatligi bo'limining rahbarlar tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmalari shaxsiy tarkibi favqulodda vaziyatlarda harakat qilish va bartaraf etishga cheklangan tayyor deb baholandi. To'rtko'l tumanidagi IT sohasiga qiziquvchi yoshlar, frilanserlar va rezidentlar uchun uchrashuv tashkil etildi. Tadbirga Axborot texnologiyalar va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Timur Bakiyev, IT Park Qoraqalpog'iston Respublikasi filiali direktori Alisher Fayzillayev va raqamli hukumat loyihalarini boshqarish markazi xodimi Atabek Saidpayev qatnashdilar. Ishtirokchilarga IT sohasidagi shart-sharoitlar, imkoniyatlar, IT Park tuman IT Park markazlaridagi kurslari, rezidentlik, frilanserlik bo'yicha ma'lumotlar berildi. Tadbir davomida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar oldi. Bugungi kunda korrupsiya muammosiga jahonning deyarli har bir mamlakatida duch kelish mumkin. Korrupsiya so'nggi yillarda xalqaro miqyosda transmilliy jinoyat sifatida keng muhokama qilinayotgan mavzulardan biridir. Ta'kidlash lozimki, korrupsiya keltiradigan zarar barcha davlatlar uchun teng sanalib, mazkur illat davlatning turli sohalariga, xususan siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy sohalariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Korrupsiyaga qarshi kurashish oyligini o'tkazish haqida 2024 yil 28 oktyabrdagi
352 son buyrug'ida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Beruniy tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabda 1-noyabrdan 1-dekabrga qadar korrupsiyaga qarshi kurashish oyligi doirasida Beruniy tuman sudining sudyalari ishtirokida uchrashuv tashkil qilindi. Korrupsiyaga qarshi kurash oyligi munosabati bilan Beruniy tuman ixtisoslashtirilgan maktab jamoasi bilan korrupsiya to'g'risidagi uchrashuvimiz bo'lib o'tdi. O'zaro suhbatlashib, korrupsiya to'g'risidagi tushuncha, uning ahamiyati, uning elementlari, shakllari to'g'risida sudyalar o'zaro suhbat qilib oldik. Ushbu uchrashuvdan maqsad korrupsion holatlarga barham berish, manfaatlar to'qnashuvlari bo'yicha tushunchalar berilib o'tildi. Korrupsiyani yo'qotmas ekanmiz, bizning davlatda hech qanday jamiyatda rivojlanish bo'lmaydi. Bunday uchrashuvlardan ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchi yoshlarda korrupsiyaga qarshi huquqiy ong va madaniyatni shakllantirishdan iboratdir. Bugun siz azizlar bilan birgalikda My Dream School nodavlat ta'lim muassasasi ochilishida ishtirok etayotganimizdan xursandmiz. Beruniy tumanida o'z faoliyatini boshlagan My Dream School xalqaro nodavlat ta'lim maktabining ochilishida Beruniy tuman hokimligi mas'ullari va ota-onalar ishtirok etishdi. 350 o'ringa mo'ljallangan ushbu maktabda bugungi kunda 150 nafar o'quvchilar ta'lim oladi. Darslar rus va ingliz tillarida olib boriladi. Ta'lim muassasasida IT, ST, biznes, matematika, ingliz tili va medical sohalari chuqurlashtirilgan tizimda o'qitiladi. Bu maktab barcha zamonaviy ta'lim shakllarini o'zida mujassamlashtirgan. My Dream School bizning xususiy maktabimizni bugun ochilish marosimi va bu bayramimizda biz 2 oylik natijalarimizni ko'rsatib berdik. Bu maktabimizda biznes va IT ga mo'ljallangan va xalqaro miqyosda o'quvchilarimizni o'qitamiz. Maktabimiz o'quvchilar sig'imi 350 ta, biz 2 oy ichida esa 150 taga to'ldirdik. Endilikda esa biz mentalni arifmetika, ingliz tili va matematikalardan xalqaro miqyosga Dubay, Xitoyga o'quvchilarimiz yo'llanma olib keldilar. Bizning maktabimiz xalqaro maktab bo'lib, maktabimiz SAT va IELTS sertifikatlarini o'quvchilarimizni Amerika, Kanada va Yevropa universitetlarining top universitetlariga grant asosida o'qishga kiritish uchun mo'ljallangan. Biz Qoraqalpog'iston bayrog'ini Yevropa va Amerika universitetlarida balandga ko'tarib beruvchi o'quvchilarni tayyorlab bermoqdamiz. 2024-2025 o'quv yilidan mazkur maktabning bitiruvchilari sertifikatga ega bo'lib, xalqaro universitetlarga yo'llanmalar olishadi. Umuman ta'lim tizimida xususiy maktablarning tashkil etilishi yoshlarning bilimiga bo'lgan intilishini yanada qo'llab-quvvatlash ularga imkoniyat yaratib beradi. Beruniy tumani hokimligi hamda kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi tomonidan To'qimachi mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Rayhon Apparel fabrikasida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Bugun tumanimizda Beruniy tuman hokimligi kambag'allikka qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi hamda Rayhon Apparel YMCJ shuningdek korxona tashkilotlar bilan hamkorlikda bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi o'tkazilmoqda. Bu yarmarka davomida ayol-qizlarimiz, ishsiz aholimiz o'zlariga kerakli bo'lgan ish o'rinlarini bilan tanishmoqda. Shuningdek, Rayhon Apparel'ning tikuv sexidagi jarayonlar bilan ham ayol-qizlarimiz qiziqib, u yerdagi tegishli mutaxassislardan o'zining qiziqtirgan savollariga javob oldi. Mehnat yarmarkasiga tumanda joylashgan jami 21 ta korxona va tashkilotlar o'zlarida mavjud bo'lgan 370 ta bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etdi. Mehnat yarmarkasi ga jami 215 nafar fuqarolar jalb qilindi. Yarmarka davomida 42 nafar ishsiz fuqarolarga Rayhon Apparel fabrikasiga va Textil Invest mas'uliyati cheklangan jamiyatga tikuvchilik, ip yigiruvchi ishlarga ishga joylashishga yo'llanmalar hamda 10 nafar fuqarolarga subsidiya asosida tikuv mashinalari berildi. Men Sarkop ovul fuqarolar yig'inda yashayman. Ishsizligim tufayli mahallaga borib tikish mashinasi so'ragandim. Menga zamonaviy tikish mashinasi berdi. Prezidentimizga rahmat. Ayol qizlarni shunday qo'llab-quvvatlagani uchun. Endi shu tikuv mashinasi orqali o'zimga daromad topaman, oilamga daromad keltiraman. Bundan tashqari bandlik bo'limi yo'llanmasi orqali kasb-hunarga o'qish kurslarida bepul ta'lim olgan 10 nafar o'qishni tugatgan fuqarolarga sertifikat va diplom berildi. Ishga joylashish uchun yo'llanma olganlarning 13 nafari yoshlar, 21 nafari ayollarni tashkil qiladi. Tuman hokimining birinchi o'rinbosari yarmarkasida ishtirok etib, bandligi ta'minlangan fuqarolarni tabrikladi.
Mana ülkemizde kuz fasli ham yakunlanib bormoqda. Bobo dehqonlarimiz erta bahordan dalalarga ekib yetishtirgan sabzavot va poliz mahsulotlarini yig'ib terib aholi dasturxoniga va qishki mavsum uchun omborlarga yig'ib terib olmoqdalar. To'rtko'l tumanidagi maktablar va bog'chalarda kuz faslida hosil bayram mehrijon tadbirlari o'tkazilmoqda. Shu jumladan to'rtko'l tumanidagi 6-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham hosil bayram bo'lib o'tdi. Bolajonlar sabzavot va poliz ekinlari haqida ma'lumotlar aytib, yod olgan she'rlarni aytib, kuy va qo'shiqlarga raqsga tushdilar. Bayram yanada ko'tarinki ruhda davom etdi. Ma'lumot o'rnida tashkilotda jami bolalar soni 200 nafar bo'lib, 17 ta pedagog ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Qoraqalpog'istondagi barcha suv xo'jaligi tashkilotlari kanallar va ichki ariqlarni betonlash ishlariga kirishganlar. Shu munosabat bilan hududdagi Shoroxon Yap kanalda tumandagi mas'ul tashkilotlar hamda fermer xo'jaliklari rahbarlari ishtirokida betonlashtirish ishlari bo'yicha amaliy seminar o'tkazildi. To'rtko'l tumani suv yetkazib berish xizmati davlat muassasasi jamoasi ichki sug'orish tarmoqlarida suv yo'qotishlarini kamaytirishga qaratilgan tadbirlarga yangicha yondashib, tuman davlat muassasasi balansida bo'lgan kanallarda ham betonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Jismonan sog'lom, ma'nan yetuk, mustaqil fikrlaydigan, chuqur bilim va zamonaviy dunyoqarashga ega, vatanimizning taqdiri va kelajagi uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga qodir bo'lgan, barkamol yosh avlodni tarbiyalash hamda voyaga yetkazish uchun mamlakatimizda keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Xalq ta'limi tizimidagi maktabdan tashqari ta'lim samaradorligini yanada oshirish, o'quvchi yoshlarda yuksak ma'naviy fazilatlarni kamol toptirish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, kasb-hunarga yo'naltirish orqali mustaqil hayotga tayyorlash, intellektual barkamol avlodni tarbiyalash maqsadida barkamol avlod markazlari tashkil qilingan. To'rtko'l tumanidagi barkamol avlod bolalar maktabida ham 2024-2025 o'quv yilida 7 ta yo'nalish bo'yicha 87 ta to'garak tashkil qilingan. Biz bu tadbirga chirmaymizdan maqsad milliy dasturlarimizni yoshlarimizga yetirmekdir. Biz barkamol avlod bolalar maktabidan Tögörökleri təşkil edilən, dokumatçılıq tögörökün təşkil edilən, ol tögörökdə biz yaşlarımıza el hünərlərimizi öğretdik. El hünərlərimiz xalı dokumaq, çeşki dokumaq, yaka qaymaq, şoları gelecek yaşlara yetiriyəz. Törtkül tümənində, Türkmen dilində sapaq geçiləyən 28 məktəb var. Ol 28 məktəbin həmməsində də Türkmen qollumları, El hünər öğretiyər. Həm məsə Bərkəmal avlad balalar məktəbindən gəlib öğretiyər. Bu tögərəklərgə 3265 nəfər okuçı cəlb qilingən. Şu tögərəklərdən 59-tası tumandagi umumtəlim məktəblərdə təşkil qilingən bolib, tərmaq tögərəklərgə 2206 nəfər okuçı qamra bolingən. Tumandagi 70-cü məktəbdə hunarmançilik və kol mehnəti yönəlişlərgə qarşılı mohur kollar tögərəkə təşkil qilingən bolib, bu tögərəkə 30 nəfərdən ortuq okuçı qamra bolingən. Biz yaşlığımızdan, qarı enelimizdən, ecelimizdən dokumatçılığı, Dikinciliği hemmetini öğreniyoruz. Sonun üçünem ulalarımızdan son dokmağı, dokumağı hiç haysına qiynalmayarız. Bu bizlere yaşlığımızdan miras bolup qalya. Men dokumaçılığa bir yıldan beri qatnaşıyarım. Mından keynem qatnaşıyarım. Gelecekte maqsadım dokumaçılık boyunca mektepte okutmak. Bu okuvçiler tögereklerde dünyadaki en kadimgi sanat ve hunarmançiliklerinin sır asrorlarını organişadı. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani 3-sonli umumta'lim maktabida biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida tadbir o'tkazildi. Mazkur kechada maktabni pedagog jamoasi va o'quvchilari qatnashdi. Tadbir davomida yig'ilganlarga pedagog va o'quvchilarga nisbatan sodir etiladigan zo'ravonlik, tajovuzkorlik holatlarining asoratlari haqida ma'lumotlar berildi. O'quvchi yoshlarga esa zo'ravonlik holatlaridan o'zini himoya qilish usullari haqida tavsiyalar berildi. Tadbirda biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida rasmlar tanlovi
Zo'ravonliksiz maktab mavzusida psixologik trening o'tkazildi. Treningda samimiy salomlashish, havodagi sharlar va atom va molekula deb nomlangan psixologik mashg'ulotlar o'tkazildi. Kecha davomida o'tkazilgan mashg'ulotlar o'quvchilar kayfiyatini ko'tardi. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga doir ishlar samaradorligini yangi bosqichga olib chiqish, yoshlar ongiga vatanparvarlik, mardlik tuyg'ularini singdirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchi va xodimlari hamda yoshlar ishlar agentligi mutaxassislari tomonidan Beruniy tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabning o'quvchi yoshlar o'rtasida harbiy vatanparvarlik tadbiri o'tkazildi. Bugun 20-noyabr Milliy gvardiya Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilari hamda Milliy gvardiya Qoraqalpog'iston Respublikasi qo'riqlash xodimlari bilan birgalikda Beruniy tumanidagi ixtisoslashtirilgan o'quv maktabining 9-10 sinflari, ya'ni otalik qolgan o'quvchi yoshlari bilan birgalikda vatanparvarlik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu vatanparvarlik tadbirida harbiy xizmatchilarimiz o'zlarining qurol aslahalari, harbiy muhandislik moslamalari hamda xizmat iti bilan birgalikda qatnashib, harbiy qismda mavjud bo'lgan qurol aslahalarining ko'rgazmasini o'quvchi yoshlarga ko'rsatib namoyish etmoqda. Ushbu tadbirdan maqsad yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularga kelajakda vatanga bo'lgan muhabbatini yanada orttirish hamda yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, vatanga bo'lgan muhabbatini yanada yuksaltirish asosiy maqsad qilib olingan. Xuddi shunday O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi o'quv muassasalari tarkibida bugungi kunda Toshkent shahrida joylashgan Temirbeklar maktabi, undan tashqari Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan Jamoat xavfsizlik universiteti Milliy gvardiya saflarida keyingi faoliyatini davom ettirish mumkin. Mazkur tadbirda qurol aslahalar ko'rgazmasi, kinologiya xizmati hamda sinflarda jasorat darslari ham tashkil etildi. Shuningdek, yoshlarning harbiy sohaga bo'lgan qiziqishlarini oshirish maqsadida tushunchalar berib o'tildi. Bugun bizning maktabimizda o'tkazilgan ko'rgazmali qurollar tadbirida bizga har xil qurollar, orzular ko'rsatildi. Bu kasb men o'zimga yaqin kasblardan biri. Kelajakda albatta shu kasb egasi bo'lamiz degan maqsadda o'qishda o'qib tayyorlanib harakat qilyapmiz. Har safar shunday tadbirlar ko'rgan paytimda men o'zimni to'g'ri yo'lda ekanligimni his qilaman. O'tkazilgan tadbir o'quvchilarda o'z xalqiga, vataniga, tili va madaniyatiga muhabbat hamda hurmat tuyg'ularini shakllantirganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Mehrjon bayrami azal-azaldan o'zbek xalqining va boshqa O'rta Osiyo xalqlarining yig'im-terim ishlarini tugallanishi munosabati bilan nishonlanib kelinayotgan an'anaviy bayram hisoblanadi. Ushbu bayram Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 67-chi sonli umumo'rta ta'lim maktabida ham bo'lib o'tdi. O'tkazilgan bayramda 2A, 3A, 3B sinf o'quvchilari ishtirok etdi. Ushbu Mehrjon bayrami sinf rahbarlari Nigora Nurlayeva, Nasiba Aminova va Mehribon Jumaniyozovalar tomonidan tashkil qilindi. Unda o'quvchilar ota-onalarimizdan meros, urf-odatlar, an'analarni davom qildirib, mevalar va sabzavotlar, polis ekinlari haqida yod olgan she'rlarni aytib, tadbirga yanada ko'tarinki kayfiyat baxsh etdilar. Shuni aytishimiz joizki, barcha davlatlarda ham tabiat ne'matlariga shukronalik keltirish xalqimiz dasturxonining to'kin bo'lishini ta'minlaydi. Ushbu tadbir ham o'quvchilarda shukronalik tuyg'usini shakllantirganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining 2024 yil 31 yanvar kunidagi 143 sonli topshirig'iga muvofiq tarbiyasi og'ir yoshlarni o'qitish, kasb-hunar, chet tilini o'rgatish, sog'lom hayotga qaytarish va bandligini ta'minlash bo'yicha huquqiy muhofaza qilish idoralariga vazifalar belgilangan. Shu munosabat bilan To'rtko'l tumani Milliy gvardiya qo'riqlash bo'limiga biriktirilgan 6 mahalladagi otalikqa olingan yoshlar va Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti To'rtko'l fakulteti talabalari ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvdan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish hamda Milliy gvardiya qo'riqlash xizmatining xizmat faoliyati va maxsus texnika vositalari bilan tanishtirishdan iboratdir. 2000
2024-2026 yillarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 404 sonli qarori asosida Kaltaminor ovul hukumatlar yig'indagi 10-chi son maktabga davlat hisobidan 5 milliard 851 million so'm pul ajratilib, rekonstruksiya hisobidan 480 o'rinli qo'shimcha o'quv binosi pudratchi Boston 4 yo'l qurilish masuliyati cheklangan jamiyat tomonidan qurib bitkazilmoqda. Yana shunday qurilish ishlari tumanning Bazirgan mahalla fuqarolar yig'indagi 28-chi son maktabida ham bo'lmoqda. Bu yerda rekonstruksiya hisobidan 144 o'rinli bino qurilish ishlari pudratchi Ma4 yo'l stroy masuliyati cheklangan jamiyat tomonidan amalga oshirilmoqda. Qo'shimcha o'quv binosining bugungi kunda birinchi tashqi devor suvash ishlari va ikkinchi qavatiga g'isht terish ishlari ishlanmoqda. Shuningdek, Kaltaminor ovul fuqarolar yig'indagi 49-chi son umumta'lim maktabida rekonstruksiya hisobidan 120 o'rinli qo'shimcha o'quv binosi pudratchi To'rt yo'l xayriyat qurilish masuliyati cheklangan jamiyat tomonidan amalga oshirilmoqda. Bu yerga davlat hisobidan 1 milliard 880 million so'm mablag' ajratilgan bo'lib, bugungi kunda binoning birinchi tashqi devor suvash ishlari ishlanmoqda. Tez kunda ushbu maktablardagi zamonaviy o'quv xonalari, yangi o'quv jihozlari va imkoniyatlarga ega bo'lgan binolar foydalanishga topshiriladi. Natijada o'quvchilar yangi binoda keng va yorug' sinf xonalarida o'qishni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, kasb-hunarga jalb qilish hamda iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil qilingan ushbu ko'rik tanlovda To'rt yo'l tumani 1-chi va 2-chi sonli kasb-hunar maktablari hamda Ellikqal'a tumani kasb-hunar maktabi yoshlardan iborat jamoalar o'zaro bellashdilar. Kasbim faxrim nomli bellashuv bo'lib o'tmoqda. Kasb-hunar maktabi o'quvchilari juda yaxshi tayyorgarlik ko'rishgan. Ushbu 5 balli sistemali tizimli sistemada o'tkazilayotgan tadbirda qizlarimiz juda yaxshi tayyorgarlik ko'rishgan. Bu tadbirimiz oxirida bizga yana bitta g'oya keldiki, ushbu tadbirlarni o'tkazishimizda yana boshqa yo'nalishlarda, sport yo'nalishlarida yoki yana boshqa bir qancha yo'nalishlarda tadbirlar o'tkazish rejalashtirildi. Xudo xohlasa, bu to'g'risida ham ma'lumotlarni berib boramiz. Ko'rik tanlov yakunida 1-chi sonli kasb-hunar maktabi yoshlari 1-chi o'rinni, 2-chi sonli kasb-hunar maktabi jamoasi 2-chi o'rinni va Ellikqal'a kasb-hunar maktabi jamoasi 3-chi o'rinni egalladilar. G'olib va sovrindorlar tashkilotchilar tomonidan tashkil qilingan esdalik sovg'alari va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Ota-bobolardan meros hosil bayrami yillar kesayqallanib, tobora o'zgacha jilo kasb etmoqda. To'rt yo'l tumanidagi 17-chi sonli umumta'lim maktabida kuz ne'matlarga bag'ishlangan tadbir tashkil qilindi. Ushbu mehrijon bayrami o'tkazish orqali o'quvchilarimiz qishloq hayotidagi dehqonchilik, meva-sabzavotlar va poliz ekinlarini rivojlanishi, unib o'sishi, ularga bo'lgan mehr-muhabbatlarini ushbu sahna ko'rinishi, she'rlari, qo'shiqlari orqali namoyon etishdi. Ushbu tadbirda eng yaqinda yordam bergan maktab ma'muriyatiga hamda qolaversa ota-onalarimizga, o'quvchilarimizga she'rlarni yod olishda, sahna ko'rinishlarini olib chiqishda yaqindan yordam berganliklari uchun katta rahmat aytaman. Tadbirda 3-B sinf o'quvchilari Mehrjon bayramini chiroyli raqs va she'rlar hamda sahna ko'rinishlari bilan ko'tarinki ruhda o'tkazishdi. Ma'lumot o'rnida Feruza Atajonova rahbarlik qilib kelayotgan 3-B sinfda 24 nafar o'quvchilar bo'lib, ularning barchasi maktabda o'tkaziladigan tadbirlarda faol ishtirok etib kelishmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti O'zbekistonda oziq-ovqat tizimlarining yerdan foydalanish va qayta tiklashga ta'sirini baholash dasturining O'zbekistondagi vakolatxonasi tomonidan Flower loyihasi doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm va Qashqadaryo viloyatlari fermerlariga tuproqni himoyalovchi va resurs tejovchi qishloq xo'jaligi amaliyoti uchun mo'ljallangan yangi texnika vositalari taqdim etildi. Tadbirda Beruniy tuman hokimi Ikram Xidirov va mas'ul rahbarlar ishtirok etib, bu uskunaning afzalliklari bilan tanishdi. Mazkur uskuna Beruniy tumanidagi Akrom fermer xo'jaligi dala maydonida sinovdan o'tkazildi va ishlov berish uchun berildi. Shudgor qilinmagan yerlar uchun mo'ljallangan sleykaning og'irligi 1800 kg ni tashkil qiladi. Bug'doy uchun mo'ljallangan urug' qutining hajmi 200 kg ni va o'g'itlar uchun mo'ljallangan quti hajmi 450 kg ni tashkil qiladi. Bug'doy uchun ishchi kengligi 2380 mm ni, keng qatorli ekinlar uchun esa 2400 mm ni tashkil
etadi. Tortuvchi mexanizmi sudratmali va tirkamali bo'lib, bir joydan boshqa joyga ko'chirish juda oson. Keng qatorli ekinlarda qator orasi, bu bir qator uchun alohida urug' qutisi, uzatish mexanizmi hamda qator ochuvchi tizmani o'z ichiga olgan o'lchash mexanizmidan iborat bitta blok ko'zda tutiladi. Har bir qatorda urug' hajmi va oralig'i mustaqil ravishda aniq o'lchanadi. Tor qatorli ekinlar qatori orasidagi masofa 15 sm'dan 20 sm'gacha bo'lib, ikki-uch qatorlar bir-biridan oldinroqda yoki orqaroqda joylashtirilganda tuproq ustida qolgan o'simlik qoldiqlari ekishga xalaqit bermaydi. Haftanoma dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.